Dasturimiz davom etadi. Yo'l patrul xizmati inspektori va haydovchilar o'rtasida o'zaro kelishmovchiliklar va nizolar yuz berib turadi. Jumladan, ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmati xodimining fuqaroni quvgani va ushlab olib urgani bo'yicha videolar tarqaldi. Ushbu nizo Qoraqalpog'iston Respublikasining Qo'ng'irot tumanida yuz bergani aytilmoqda. Bundan biroz avval ushbu holat bo'yicha Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi ma'lumot berdi. Ya'ni holat 18-aprel kuni yuz bergan. Qo'ng'irot tumani hududidagi dehqon bozori atrofida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimi Allaberganovning yoniga mast holdagi fuqaro kelib, xodimga nisbatan turli harakatlar bilan xizmat faoliyatiga xalaqit bergan. Xodim fuqaroga mast holda ekanligini, yashash uyiga borishi zarurligini ta'kidlashga qaramasdan turli so'zlar bilan xodimga xalaqit berishda davom etgan. Shundan so'ng yo'l patrul xizmati xodimi va fuqaro o'rtasida nizoli holat yuzaga kelgan. YPX xodimi fuqaroni tibbiy ko'rikdan o'tishga taklif qilgan va tibbiy ko'rik xulosasiga ko'ra mastlik holati tasdiqlangan. Mazkur holat yuzasidan Qo'ng'irot tumani Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilayotgani aytilgan.